Dispetcherlik xizmati dispetcheri Jo'rayevman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizda hozir ASFda modernizatsiya ishlari ketayotganligi sababli 7, 8 va 9 sonli gaz haydash agregatlarimizni ta'mirga chiqaryapmiz. Щит, главный щит. Gilanishda eshitaman. Ikkinchi kranni signali bormi? Ikkinchi kran signallari bor, normalni. Yaxshi. Главный щит. 13 kranni tekshiryapmiz. Tushunarli. Ishladi 13 kran. Bo'ldi.